O'zbekistonda yangilik. Bu 100 kilovat. Bunisi 200. Bunisi 500 kilovat. Do'stlar, bu nima yangilik degan bo'lsalaring, bo'ldi. Endi eng O'zbekistondagi super dangasa katol Buvayda titan o'zimizda ishlab chiqarish. Oldin buni Turkiyada chiqarishardi. U yoqda, bu yoqda mana o'zimizda. Nimasi bilan dangasa deydigan bo'lsin, endi bitta zagruzka qilib qo'yasizlar, 3 kungacha esingizdan chiqarasiz. O't, yog', ko'mir qala, o'tin olib kel, o'tin maydala, ko'mirda qorayib ketish deydigan narsa bo'lmadi. Shunday pechatgan kiyasiz, shunday ko'mirda olib kelib, bitta tishiga to'kasiz, borib damingizni olib yuraverasiz. Nima qilsiz? Katol o'zi umli, o'zi isitib, o'zi sovutib, o'zi nima qilish kerak bo'lsa qilib yuraveradi, do'stlar. Endi bu katolni ishlash prinsipi qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsalaring, bu ko'mirni kukuniga bizda xoka deyishadi, goh joylarda areshka deyishadi, ya'ni tuxumdek tuxumdek bo'lgan ko'mirni xokasini mana buni ichiga solib qo'yasizlar va o'zi shinek orqali ichkariga kirgizib, ichkarida yoqib, o'sha temperatura pasayib ketsa avtomatik yonadi, temperatura ko'tarilib ketsa o'chadi o'zi. Mana shunaqa qilib ishlaydi. Eng anomal sovuqlarda ham bir kunda bir mahal qaraysiz. Havo yaxshi bo'lgan, mana o'tgan yil 2023-yildan 2024-yilga o'tar qishlar, qish bunaqa anomal sovuq bo'lmadi va o'sha tarzda bunaqa sovuqlarda 3 kunda bir marta qaraysiz. Deb to'g'ri aytayapman bo'lsam, hozir mana akamizdan so'rayman. To'g'ri aytdim aka? Men o'zim obzor qilardim. Assalomu alaykum. Aslida o'zi ustagam shu akam bo'lardilar, men o'zim bir gapirib yubordim. Aka, 100 kilovatlik obzor qilaylik. Eng arzoni. Nechta xonaga yetadi? 5-ta 6-ta xonaga yetaveradi endi, 4-ta 5-ta ga. 4-ta 5-ta xonaga 100 kilovatlik taxminan 100 kvadrat metr. Ha, 100 kvadratga isitadi behajolat. Behajol siz. Men aytdim endi o'sha 3 kunda bir haqiqatdan ham yoki 3 kunda bir haqiqatdan yoqishiga bog'liq. Havo issiqroq bo'lsa 3 kunda bir shunaqa qiladi. Bo'lmasam animal sovuqlarda 1 kun, 2 kun, 1.5 kun yonadi bitta bunkerdagi. Ha. Okay. Aka bolaga to'lib qatib qolmaydimi? Buni urib netib tashlash kerak. Yo'q, unaqasi yo'q aka. Tushib ketaveradi. Quruq bo'lsa bo'ldi. Ho'l bo'lmasa qatib qolmaydi. Ketaveradi. Ho'l bo'lsa qatib qoladi. Quruq bo'lishi kerak. Ha. Ko'l qatib qolsa, tozalaydigan joylari bor, mana hamma yo'q, narsalari bor. Ochib baqchilmaydi. Uchta kamera qilishdan maqsad tozalash uchun, hami to'g'ri. Tozalash uchun betlari hamma yo'q. Tepasi tozalash uchun. Pasi ham tozalash uchun. Masalan, o't yoqqani mana deb, eng pasi kulini olgani. Kulini olgan. Aka, nima? Tutab ketmaydimi? Yo, tutamaydi. Hech yeri tutab uda xolasa, bu narsalar bo'lmaydi. Sasib ketmaydi-lar, masalan. Yopiq joyga qo'yib qo'yasiz. Yopiq joyga qo'yib qo'yiladi, bundan eshigini yaxshilab yopib qo'yilsa bo'ldi. Bu hammasi havomini o'z bag'i bosim bilan haydab ochib ketadi hamma yo'q. Xo'p, men haligida aytib qo'ydim, UPS bilan 2 soat 3 soatgacha ishlab turardi. UPS bilan ishlayveradimi? Ishlaydi, ishlaydi. UPS bilan ishlaydi. Masalan, endi haligi svet o'chadigan 1 soat 2 soat. UPS qo'ysa, UPS yo'q bo'lgan taqdirda ham o'zini temperaturasini o'ta necha soat davomida o'chmay turadi. Endi o'tida masalan, cho'qsa 1-2 soatga yonib turaveradi. Cho'qib turadi-da, qo'shib ketaveradi yana tong keyin. Ya'ni qo'shib ketaveradi. To'k yonsa, yana qo'shib ketaveradi. 1-2 soatdalik o't yaqish shart emas. O'zi yonib ketaveradi, cho'qib o'chib qolmaydi. Endi ko'mirni, ko'mirga bog'liq do'stlar, Qozog'iston misol uchun yoki Suluxda Qirg'iziston ko'miri bo'lsa, 2 soatgacha o'zi ushlab turaveradi issiqlikni. 2 soatdan keyin svet kelgandan keyin 2 soat ichida, bari hozir endi alhamdulillah, bu yil menimcha oldin u 5-10-15 yil avval do'stlar bitta svet o'chganda ertalab yonardi. Hozir unaqa davr emas. Hozir limit ham bekorga qo'yilgan yo'q, limit qo'yishganlik sababiga, ya'ni odamlar svetni ekonom qilyapti, plus svetlarni o'chishi oldingi nisbatan ancha kamaydi. Jak o'chib qolsa yarim soatga o'chayapti. Shunaqa bo'ladi. Uzoq ketsa 1 soat, to'g'risi. Bo'lmasa mana shu 1 soatda bemalol yana o'zi yana ishlab ketaveradi. Ishlab ketaveradi. Aka, eng qiziq joyi mana buni любой сантехник установка qilib ketaveradimi? Qilib ketaveradi. Buni tayyor masalan miyasi hamma yo'q, suvlarni qo'yib beriladi, motor patollari suvga to'kka ulaydi bo'ldi. Suvga to'kka ulaydi. Bo'ldi, boshqa ish qilmaydi. Hamma yo'q bor ichida. Aka, 100 kilovatligi necha puldan? 100 kilovatlar. Tomonga o'tgan operator mana mana shu yerda bor ekan, 100 kilovatlik, 200 kilovatlik. 100 kilovatlarda aka 1000 dollar qilib beramiz. 1000 dollar. Bu dastavka ustanovkasi bilanmi yo shu yerda o'zidami? Dastavka vodiy bo'ylab. Endi boshqa yillarda kelishamiz. Ustanovkasini endi usta bo'lsa, ustani o'zi qo'yadi. Ustani o'zi qo'yadi, xizmatini. Vodiy bo'ylab 1000 dollarga dastavka qilib berasizlar. Vodiy bo'ylab 1000 dollarga dastavka qilib beramiz. Xo'p, 200 kilovatlikchi. 200 kvadratlar 1200 dollar aka. 200 dollar. Jitcha qo'shsa kattaroqni olgan yaxshi ekan-da, nimadan ko'ra ko'proqqa yetadi. Ha, u ham bo'laveradi. Mabodo yana qo'shib xonalar qo'shib ketsa nima qiladigan bo'lsa bo'laveradi. 300 kvadrat qilsa ham isitaveradi behijolat. Endi do'stlar, yana bitta iltimos,
100 kilovatlik uyimni isitmayapti deydigan shunaqalar chiqib qolyapti. Agar sizni uyingizda oynalaringiz taxtadan qilingan bo'lsa, yana oynalar sinib ketgan bo'lsa, bu 200 kilovat bor, 500 kilovat ham isitalmaydi unaqa uyda. Iloji boricha oynalaring taxta romlarni 2 qavat qilinglar yoki Akfa plastmassali romlarni qo'yinglar. Buning uchun menga Akfa alohida pul to'lash kerak edi, mayli endi. Issiqlikni yaxshiroq ushlaydi taxta romlarga nisbatan do'stlar. 1200 dollar u ham O'zbekistonchi dastav vodiy bo'yicha dastavkasi bilan. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holda. Kelishilgan. Xo'p, endi 500 kilovatlik eng kattasi. Bu menimcha bu 500 kilovatni xonadan olishmasa kerak-a buni aka. Xonadonga qolsa endi teplitsa uylar bilan birga qo'yishyapti buni. Teplitsa qiladiganlar teplitsaga ham uyga ham qilishib olyapti. Aqayim baqayim qo'yib olishdi. Ishlatavoridan qo'yishyapti. Yoki bitta katta xo'jalik bo'lsa ham ishlaveradi. Bo'laveradi u ham. Buni ketash uy bo'lsa ishlaveradi. Ishlaveradi bu ham qo'ysa. Rasxotichi buni ko'p emasmi aka? Rasxoti buni ham ko'p emas. Masalan, monol qancha rasxot qiladi 100 kilovatlik? 100 kilovatli aytilyapti mana bir qop ko'mirda bir qishga masalan 5 tonna 6 tonna ko'mir yoqadi shular endi. 5 tonna 6 tonna ko'mir yoqadi. Hokasini yoqadi. Ha, ko'mirni kukunini 200 kilovatcha ko'proq yoqsa kerak. Jini ko'proq yoqadi ular endi. Shu o'zining holatiga o'tirishiga qarabdi endi issiq sovuq o'tirishiga. Do'stlar, mana bu odam issiq o'tiradi, bir odam sovuq o'tiradi. Mana shu do'stlar eng nima deydi? O'tib ketdi. Mana shu eng issiqni ushlamaydigan nima? Mana shu mana shunaqa romlarni bo'ldi. Endi romchilar meni so'kadi-yu, to'g'risi xafa bo'lmanglar romchilar, chunki eshikni bekitganda ham oralaridan sovuq kiryapti. Rezinkali yo sifatli taxtali rom qilishni boshlasanglar yaxshi bo'ladi, to'g'risi. 2 qavatli bo'lsa bo'lish kerak uyni isitish uchun. Endi nimaga endi o'zi ustalar shunaqa desangiz, bu do'stlar bad nima? Bular batta yashashmaydi. Yashamaydi. Bular to'g'risi bu o'sha abet-mabet shu choy poycha degan joyga, yechinadigan kiyim, yechinadigan xona ekan to'g'risi. Yechinadigan xonaga bu kerak emas bular. Ertalab kelishadi, yechinishadi, shu bilan kechqurun kirishadi. Buni aka nimalari ham bor. Hokamas jo'llari ham, o'tin ko'miriga universali kattalari. Ha, buni o'tin ko'miriga moslabilgan bor. Bor, bunisi bor. Ichkarida bitgan yo'qda, chiqargan joy afshkalari, tayyor. Bunasilari ham bor, o'tin ko'mirdagi ham bor. Bular do'stlar o'zlari ishlab chiqarishadi. Ya'ni haligi nima bas, mana bemalol ko'rishlaring mumkin. Sex, mana hozir kraska jarayoni, mana haligi garelka yonyapti, nimasi o'zlari ishlab chiqarishdi. Birinchi qo'l. Haligi olib sotar yo do'konbas bu. Birinchi qo'l do'stlar mana. O'sha ichidagi yonadigan nimalari, garelkalari. Aka, garantiya degan narsani bizda o'zbekchilik yaxshi ko'radi. Garantiya yonishiga, isitishiga javob beramiz aka. Shu. Xo'p. Narxlar so'radim, hamma yoqda aytdim. Nima qoldi aka aytmaganim? Endi bilmadim, hamma yoqda aytdim. Faqat soqani sanaylar, farzand. Do'stlar, bu katol nimasi yaxshi tomonda ekan? Ampinsilin, dori borlar hammasi ichida do'stlar. Bolangiz kasal bo'lsa, u 1000 dollar, 2000 dollar ko'zi ko'rmay qoladi, to'g'risi. Undan ko'ra bitta yaxshi katolni qo'yinglar, o'zingizni ham, sog'lig'ingiz, bolalaringiz ham sog'lig'ingiz nima qilar? Ekranning nomeriga aloqaga chiqursizlar, Oybek Qosimovdan deydigan bo'lsa, nima qilib berasiz aka? Bonus monus degani? Beramiz, to'g'risi. Bizga tushib berasizmi? Beramiz inshaalloh. Javob, aka. Qo'llab olib beramiz, biznikilar nimalar? Mana shu joyini kesib qo'yib beradi aka, biznikilar nimalar? Obunachilarimiz shustri. Sog' bo'linglar do'stlar. Mana shu O'zbekistonda shu narsalar chiqarilyapti do'stlar. Bu narsa oldin Turkiyadan, chet eldan kelardi, palon pulga kelardi. 3000 to'lanib, 100 1000 kela 1000 dollar sotilayotgani 2,5 3000 dollarga chetdan olib kelishardi do'stlar. Eshitganmiz o'rtalarimizda. 8 yil avval eshitganmiz aka, 3,5 ming dollarga olib kelganda aka, bitta mashinani pulga olib kelgan. Bu mashinada chiqarilyapti. Sizlardan bitta iltimos, mana shu videoga like qo'yib, kommentariyaga Maladez O'zbekim deb yozib bersanglar, mana shu o'zimizning mahalliy mana shunaqa ishlab chiqarishlarga jiddiy qo'llab-quvvatlagan bo'lasizlar, videomiz ko'proq insonga tarqalishiga sabab bo'lasizlar. Do'stlar, sog' bo'linglar.